Assalomu alaykum hammaga. Omonami tayyorlagan jentramiz tayyor bo'ldi. Matvi yengich rangidan ekan. Hop, bunga ravon farali qo'yib berdi, tumanlilari bilan bir xil qilib. Ablisovka, yengich ablisovka taqilgan. Ko'rinishi obzorni varianti, chiroyli turibdi, lekin rangiga farasini danilariga ledni qo'yib qo'yildi. Hop, diskasi ham qora taxtli o'zlari, matvi bilan qora zo'r turibdi. Hop, saloniga keladigan bo'lsak, saloniga Malibu bar qo'yilgan, deflektorlar qo'yilgan, Malibu rul qo'yilgan. Mana bunaqa joylari koja qilindi. Teshik-teshikli koja bo'ldi. Podsvetkalari polni oranjiy bo'ldi. Telefon yaxshi olmay qotdi. Xullas, salon chiroyli chiqdi. Malibu'ni bari har doimgidek elektronni ruchnoy. Podsvetkalari oranjiy bo'ldi. Yuradigan hammasi. Bu yerda deflektorlari, soati 222 soat bo'ldi. G-class deflektor. Oranjiy podsvetkalari zo'r turibdi, lekin akuprintlari ham bir xil bo'ldi. Diamond 13-chi pasta chiqadigan varianti. Elektronni ruchnoylar. Hop, Malibu 2 bar, bu ham anatomitski varianti. Anatomitski varianti ham diamondda qilingan, shu salonlari bilan bir xil qilib. Tablolari ham oranjiy bo'lib, ash chiroyli chiqdi. Mashina yengi, mana 924 km yurgan. Hozir endi kechqurungi ko'rinishini yaxshiligi bitta ko'rsatib beraman. O'chirib yubor. Kechqurungi ko'rinishi shu zo'rligi. Polni oranjiy bo'ldi. Deflektorlar bilan shu zo'r turibdi. Oyoq tiklari bilan padmas bo'lib. Mers soatli Mers emblemalar bilan shu dodda turibdi. O'zi Merslarda ham mana shunaqa oranjiy salon bo'ladi. Ko'pchilik mana shunaqa rangni yaxshi ko'radi, lekin haqiqatda zo'r chiqdi, lekin. Bunga shunaqa navrotli kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Na, orqa tarafdan ko'rinishi pisok faralar qo'yildi. O'zi mana qora sifat bo'lganiga zo'r turibdi pisok faralari bilan. Salonlar ham shu zo'r.